Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari. Bugun 24 dekabr, hafta kuniga chorshanba, 2025-yil. Biz Farg'ona viloyati Yozyovon parranda bozoridan video qilamiz. Kanalimizda yangilar videolarga layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'lsa, videolarni boshladik. Unduqlarimizda 300 ming so'mdan kam bor deyishyapti ekan. Kulaklari ham bor, jo'jalari ham bor ichida. Bu xo'rozlarimiz 120 ming so'mdan kam bor ekan, jo'ja xo'rozlar. Yangi qichqirgan xo'rozlar. Bu undiklarimiz 250 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. 6 ta xo'roz ekan. Bu ganoy makiyanimiz 200 ming so'm kami bor ekan. Jo'ja bahargi makiyan ekan. O'rdaklarimiz 120 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. Qora shahzoda makiyanimiz 150 ming so'm ekan. O'ndiklarimiz 300 ming so'mdan ozginadan kam bor deyishyapti. Jersi xo'rozimiz 200 ming so'm kam bor ekan. Mana hashaki makiyanlarimiz 120 ming so'mdan ekan. O'rdaklarimiz 250 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. Undiklarimizni xo'rozlari 400 ming so'mdan, makiyani 300 ming so'mdan kam bor ekan. Makiyanlari 60 ming so'm. O'rdaklarimiz makiyanlari 60 ming so'mdan jinday kam bor ekan. Birlerlarimiz 200 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. Hashak xo'rozlarimiz 150 ming so'mdan ekan, ozgina o'tib beraman deyishdi. Makiyanlarimiz 120 ming so'mdan kam bor ekan. Undiklarimiz 250 ming so'mdan kam bor deyishyapti. Ozgina kamaytirib berishar ekan. Xo'rozlarimiz 150 ming so'mdan kam bor ekan. Tanlab olinaveradi. Kamaytirib berishadi yo'lida qilib, chiroyli qilib. O'rdaklarimizni makiyanlari 120 ming so'mdan, xo'rozi 150 ming so'mdan kami bor ekan. Xo'rozlarimiz 120 ming so'mdan kam bor ekan. Makiyanlarimiz 80 ming so'mdan. Tuxumlayaptimi makiyanlar? Ikkitasi tuxumda ekan mana. Lekin xo'rozimiz 500 ming so'm ozgina kam bor ekan. Zoti karis ekan. Jo'ja xo'roz ekan. 500 ming so'm ozgina kami bor. Bu xo'rozimiz 1,5 million ozgina kami bor ekan. Zoti shamoy ekan. Jo'ja xo'roz. 1,5 million so'm ozgina kami bor. Qiziqqanlar bor. Bu ekan xo'rozimiz 500 ming so'm ozgina kam bor ekan. Jo'ja xo'roz ekan. Rossiyadan keldi. Bu xo'rozimiz 700 ming so'm kam bor ekan mana. Makiyanimiz 300 ming so'm jinday kam bor ekan. Xo'rozimiz tulak xo'roz ekan. Bu xo'rozimiz 700 ming so'm ozgina kam bor ekan. Tulak xo'roz ekan mana. Bu do'kon xo'rozimiz 1,5 million so'm ozgina kam bor ekan. Jo'ja xo'roz ekan. Zoti turkka karisi chachishgan ekan. 1,5 million so'm ozgina kami bor. Bu xo'rozimiz 1,5 million so'm ozgina kam bor ekan. 700 mingga berilmabdi ana. Jo'ja xo'roz ekan. Makiyanimiz 300 ming so'm ekan. Xo'rozmi? Aka 250 ming qilishi. Xo'rozni qilishdi. Yaponkalarimiz 100 ming so'mdan kami bor ekan mana. Makiyan xo'roz aralash. 100 ming so'mdan ozgina kami bor. Har xillaridan bor ekan. Mana o'rtasida. Jo'ja xo'rozlarimiz 100 ming so'mdan ozgina kami bor ekan. Yangi kunlar. Bermayapti, bo'lsa o'zlari uraman. Bu yaponkalarimiz 200 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. Sibirayt degan zotidan ekan bular. Qorashozada xo'rozimiz 250 ming so'm kam bor ekan. Jo'jami bu? Jo'ja ekan hali. Makiyanimiz 150 ming so'm kami bor ekan. 200 mingga berilmabdi xo'rozimiz. Quyonlarimiz 250 ming so'mdan kami bor ekan. Quyon ishqibozlariga 250 ming so'mdan. Bollari 100 ming so'mdan ekan. Ozginadan kam bor ekan. Bu tarafda ham mana bollari bor. Sariq Moskvich 357 tez boshli. Brahma xo'rozlarimiz bitta xo'roz, bitta makiya 350 ming so'm ozgina kam bor ekan. Bittasi makiya, bittasi xo'roz mana. O'rdaklarimiz 80 ming so'mdan kam bor deyishyapti. Bu xo'rozimiz 130 ming so'm ozgina kam bor ekan. Bu xo'rozlarimiz 120 ming so'mdan ozginadan kam bor ekan. Jo'ja xo'rozlar, yangi chaqirgan xo'rozlar mana. Nomerni aytingchi? 91lik 91lik 111 111 2741 2741 ga murojaat qilaverasizlar. O'rdak, xo'roz, Brahma, quyon kerak bo'lsa bemalol indeski o'rdaklarimizdan ham bor ekan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu do'kon xo'rozlarimiz 1 million so'mdan jinday kam bor ekan. Bunisi 600 ming so'm kam bor ekan. Bitta qora. Makellarimiz 80 ming so'mdan jinday kam bor ekan. Jo'ja makellar. Xo'rozimiz 100 000 so'm ekan. Makellarimiz optimiga 80 000 so'mdan sotib yuborishar ekan mana. Sog'lom makellar mana tashqarida yurishibdi. Tuxumlayaptimi bular yo bormi? Oltitasi tuxumlayapti aka. Oltitasi tuxumlab turibdi ekan. Optimosi 80 000, donaga 90 000. Burlinlarimizni 90 000 so'mdan berib yuborishar ekan. Bu xo'rozimiz 500 000 so'm kam bor ekan. Zot karis ekan. Jo'ja xo'roz. 500 000 so'm ozgina kami bor ekan. Lekin xo'rozimiz nech pul bu? Aka bu 500 000. 500 000 so'm kam bor a? Kami bor. Makellarchi? Makallar 100 000dan. Bu jo'jami yo tula? Jo'ja aka, mayski jo'ja, mana oyoqlarini ham ko'ring. Bu eski jo'ja ekan ular. Hamma yo'q xudosi. Zot qanaqa buni? Aka bular zoti yo'q. Zoti Baken yo'q. nomi. Nima ekan hozir hammasi mix. Chistasi yo'q. Любой kelolsin javobimni qilib beraman. Falondaqa po'kundaqa deydi, hammasiniki mix. Nomerni aytingchi. 91lik aka. 91lik, ha. Xo'p. 046 046 03 43. 03 43 ga murojaat qilaverasiz. E'lon, hurmatli avtotransport haydovchilari diqqatiga, davlat raqami 40. Quyonlarimizda 150 000 so'mdan 350 000 so'mgacha deyishyapti ekan mana. Qiziqqanlarga chiroylilardan ekan quyonlar. 50 000dan 60 000. 5dan Bollari 50 000 so'mdan 60 000 so'mgacha ekan bollari. Xo'rozlarimiz 100 000 so'mdan ozginadan kam bor ekan. Jo'ja xo'rozlar. 150 000. Indiklarimizni xo'rozlari 450 000 so'mdan ozginadan kam bor ekan. Makellari 300 000 so'mdan kam bor ekan. Nomerni aytasizmi? 90 632 23 34 23 34 ga telefon qilaverasizlar. Kimga indik kerak bo'lsa, ko'pgina qilib yetkazib berishaveradi. Brahma xo'rozimiz 130 000 so'm ozgina kam bor ekan. Bek 6 zotli g'ulularimizda 650 000 so'mdan kami bor deyishyapti mana. Uyda bormi? Bor. Aka Bularimizni vesi 15 kilo, 20 kilogacha yengilroq vesi bor ekan. Bittasini. Bular maktab o'zida turibdi-da. Mana makyonini Burler tovuqlarimiz 200 000 so'mdan ozginadan kam bor ekan. 650 dan. Indiklarimiz 200 000 so'mdan ozginadan kami bor ekan. Xo'rozlari. Jo'ja xo'rozlarimiz 120 000 so'mdan ozginadan kam bor ekan. Yangi chiqargan xo'rozlar. Bu ekan xo'rozimiz 1 million so'm ozgina kam bor ekan. Jo'ja xo'roz ekan.